O'zbekistonda jami CO2 tashlanmalarining 10% qismi avtotransport sohasiga to'g'ri keladi. Shaharlarda har kuni 100 minglab odamlar shaxsiy transportdan foydalanadi. O'zbekistonda jami PM2.5 tashlanmalarining 25% avtotransport sohasiga to'g'ri keladi. Havoning ifloslanishidan esa surunkali kasalliklar ortib qolinadi. O'zbekistonda avtomobillar soni yiliga o'rtacha 10%ga ko'paymoqda. Past uglerodli jamoat transportidan foydalanib, shahar havosini toza saqlashga o'z hissangizni qo'shing.